Ko'nglingizda bordir bir og'iz tilak, kimnidir eslab yuragingiz ila quvnab, yoki dardingiz bordir ichingizda pinhon, ayting, yozing, yurakni bo'shatish oson. Va alaykum assalom. Oyjahon onaga bog'landikmi? Ha. Bosgan qadamlari xayrli, aytgan har bir duolari go'zal, chiroyli bo'lgan. Qalbdagi mehrlari osmon kabi keng beg'ubor bo'lgan. Shiringina tillaridan doimo Qur'on sadolari jaranglab turguvchi, Bismillah kalomini takror va takror aytib turuvchi, go'zal va go'zallarning eng a'losi bo'lgan Oyjahon onajonimizga bo'ladilar. Shundaymi? Ha, rahmat. Bugungi tavallud ayyomingiz, shukronalik kuningiz, Allohimga ne'mat, Habibimizga ummat bo'lgan sanangiz muborak bo'lsin. Rahmat. Ayni daqiqalarda qimmatli vaqtingizni olayotgan yaqinlarimga dil izhori loyihasidan boshlovchi Yulduzxon bo'laman. Rahmat.